Assalomu alaykum, YouTube kanalimiz a'zolari. Mana bugun Andijon viloyati, Asaka shahar, GES tumanida ishimizni yakunladik, xudo xohlasa. Xo'p, bu joyimiz 3 ga bo'lingan darvozaxona bo'ldi. Har birini metri 1 metrlikdan, xudo xohlasa. Mana baho bering, xudo xohlasa. Hozir ortish beradi. O'rtalariga rombi aynalardan qo'yib berdik. Shapkalarimiz burchalari. Kanizini shuvoqdan keyin o'rnatib beradigan bo'ldik. Juda ko'p chiroyli ko'rinishdagi, skromniy fasonda bo'ldi, xudo xohlasa. Hop, 130 ming so'mdan hamma rasxod ichida bo'lyapti hozirgi kunda. Kvadrati. Yo'q, mayli, qo'rqqandaqa beradi. Hop, shu kvadratda 200 kvadrat объем. Murojaat qilinglar, nomerlarimiz 93 67 11 33.